Assalomu alaykum. Qadrli, yaxshimisizlar? Manga sog'lik, omonlikda. Shu Brahma tovuqlarimiz shu oqshomgi videoni davomi. Qo'llab-quvvatlab, layk bosib qo'yasizlar. Qo'ldan kelgancha ko'proq video chiqarib, ma'lumotlarni berib borish harakatdamiz. Shu tovug'imiz yotibdi. Azonda kelsak, turib yurgan ekanlar, keyin yana yotib. Bugun tug'madi lekin, shu oqshomga kechroq tug'di bir tuxum. Bugun tug'gani yo'q. Tengda tuxum ham yo'q edi. Hozir bir ikki tuxum qo'ydim. Shu yangilik tuxumlarni yotib turaversin bir zamon. Endi buni ertaga bostiramiz, xudo xohlasa ertaga beri yotsin, yaxshilab qo'rqib bir o'rnashib qolgan bo'lsa, ertaga bostirib, ertaga bostiramizda. Shu gap shu seylangan tulangir tuxumlari, mramor tovuqlarning tuxumlari, shu tuxumlarni buni o'tirib, arianda indukni boshqatdan bostiramiz. Keyin yana bir induk bor. Bu indukdan xudo xohlasa bostirib beramiz endi. Shuning gap. Mana tovuqlar. Tovuqlarimiz tuxumdan emas. Bu sari tovuq ham tug'di o'xshaydi, yotib edi. Tovuqimiz. Zo'r vaj bu. Shu 5 kilolik tovuq yog' boylab yotibdi. Lekin duo ekan shunday o'zam tovuq. Shu ahvolini ham tug'ib turibdi. Buning gap. Urushchalar bu yerda to'g'risi joy problema o'zi qilib turibdi. Mana. Ichinde kichkina emas, katta, polniy turib, o'tib qaytib yeb ichsa bo'ladi. Qurum bo'layapti bellar. Shu ya shu o'pkasinda gap bormi? Shu nafas olishda qiynaladigan ko'rka bu. Ko'rka bo'lib yotibdi endi bu. Xudo xohlasa. Bostirda qo'yadi dona tuxum. Endi ko'p tuxum bosmadim. Endi kichkina emas, lekin shu sal ariqroq. 17 tuxum polni yerlab yotibdi. Eson omon xatosi chiqardi. Keyin tena oq narsalar dori. U biza tarakan bor deymiz. O'ta yettisi, o'ta bir yomon xili. Yesam yomon. Shu telarni sepib, har xil hasharotlarga, bitak, yaniga qarshi shu narsani sepib turib bostirdim endi. 17 dona tuxum bilan. Xudo xohlasa bir eson omon chiqardi. Akşam bir induk bastırmadım. Bugun bir induk. Yana bir induk Türk indugum var da. Ona tuxum kalmadı. Induk tuxumu kalmadı. Endi bir Ramazon tuxumlari bor. Ko'ramiz ertaga bozor, xudo xohlasa bozorga chiqsak induk tuxumi topsak, uni ham induk tuxum bostiramiz, bo'lmasa shu Brahma tuxum bostiramiz endi uni. Ya o'zi mesni tovuqlar tuxumlaridan tovuqdan bostirish kerak ertaga. Ko'rib turibsiz, og'zini baribir ochib shu nafas oladi. Yotibdi, ajoyib. Hamma tuxumni yerlabdi. Endi bir ikki davolash yo'llarini aytdilar, shu maslahat berib turibdilar. Shularni sinab ko'rib, shu yaxshi bo'lib ketsa, dim yaxshi, eson omon chiqarib, shu tuxumni ustida gap topmasa bo'ldi o'zlari. Lekin polniy kurk bo'lib yotibdi yana. O'zgarishlar bor, bu yerda tovuqlar yetdi, jo'jalar. Sotib qo'yib edik. Chiqarib berdik bularni. Induqlarimiz yotibdi. Mana induq yotibdi bular ham. Yine bir Türk induqimiz. Bu sonda 4 indukni bir olib edim. Bir 2 hafta bo'ldi, menimcha. 3 haftami? Yo'q. Ish o'tgan bozor emas, undan oldingi bozor olinadi, yodimda bo'lsa. Уже 2 haftada kurk olib turibdi, уже birsi kurk oldi. Buni ham bostiramiz. Bu qora indukda. Bular sog'lom narsa. Yosh induk. Ko'rinib turibdi, kichkina narsa. Tamam katta emas. Ham beda kök oldu. Arg'ı shu sal shu shamollashib hamı shu nafas olishda qiynaldi. Indukum ham shuyda kurk bo'lib qoldi yotib. Bu indukumuz ham shuyda kurk bo'ldi endi. Farqi yo'q, neyda kurk bo'lsa ham bostiraveramiz. Shu tovuqlarni bir ish to'qim doğuribdi. Arg'i tovuq yotadidan doğmaydi lekin. Shu turib ketaveradi. Yotadi, girib bir zamon yotib tuxumlarni tagina tortadidan yana turib ketadi. Shunday yotib turibdi. Xo'roz. Shu xo'roz ham ko'p lekin mazani qochirib bir 2 marta kasallandi bu. 2 marta og'irroq kasallanib, yo'q, hozir yaxshi. Yana bir boshqacha antikvar narsalarni topdim. Shularning tuxumlarini tashlaymiz ertaga nasib etsa. Bu narsalarni ham ko'rsataman. Video qilib chiqaramiz. Mramor tovuqni ham shu dog'may turgan birsi bor edi. Uni ham уже sotib berdik, keyin chiqdi. Shu qolgan tovuqlar yuribdi-na. Shu tovuqlarni endi boqaveramiz. Xudo xohlasa shular doğib tursa bo'ladi bizlar. Shunday gaplar, shunday yangiliklar esa do'stlar sog' salomat bo'ling, qo'llab-quvvatlab qo'ldan kelgancha like, podpiska ayamaymiz. Bizlar ham ko'proq video chiqarishga shu tomoshabinlar, qiziquvchilar uchun qiziqarli ma'lumotlarni berib qo'yish harakatdamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.